Attiga yarim soat vaqt ichida bir list medaviy tayyorlaymiz. O'zimizni qiynab har bir qavatini yoyishimiz ham shart emas. Eng oson usulda qanaqa qilib tayyorlasa bo'ladi videoda ko'rsatib beraman. Idishimizga asal bilan sodani solamiz, qizartirib olamiz gazga qo'yib va issiqligida sariyog'imizni solamiz. Sariyog'imiz eriguncha tuxum bilan shakarni yaxshilab mikser qilib olamiz. Asalli massamizni quyamiz, ketidan un bilan razrihli ham solib, yaxshilab yana mikser qilamiz. Massamizni to'rga bo'lib, listlarga yoyib, 4 marotaba pishirib olamiz. Chekkalarini ustiga urvoq qilish uchun kesib olamiz va zavarnoy krem tayyorlaymiz. Shakar bilan tuxum sarig'ini mikser qilamiz, un kraxmal solamiz, ustidan sutni quyib, qaynaguncha gazga qo'yib, zavarnoy krem tayyorlab olamiz. Kremimiz tayyor bo'lgandan keyin sariyog' molokoni ustidan solamiz, issig'ida yaxshilab aralashtiramiz, har bir qavatiga suramiz. Shunaqa mazali medavigimiz tayyor.